Allahu alem. Şirata hadis an Anas ibn Malik. يخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا أقيمت الصلاة وأحدكم صائم فليبدأ بالغشاء قبل صلاة المغرب ولا تغجلوا عن غشائكم. Anas ibn Malik haber ite Allah'ın ilçisi sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, eğer bireriz oraza tutayken, yani bu günni bireriz oraza tutkan, mesela oraza tutkandan so'ng namazga vakit aytilgan, akşam namazına qomat aytildiyken boshda oshasın. Boshda oshasın, anlar so'ngina namazını o'qisin. Anlar so'ngina namazını o'qisin. Anlar so'ngina namazga barsın, ham oshig'anda oshiqmasin. Ham oshig'anda oshiqmasin. Shunga ko'ra, agar sen oraza tutib, mesela sen aşar aldığından gına namazga qamat aytildiyken, mesela meşte olsun, başka yerde olsun, bu vakitte namazga barmasan da yaray. Başta aşağı gerek, aşağından sonra turup inanları namazını okuyorsun. Aşağından sonra turup namazını hem aşağında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşıkmazga aytdı. En yaxşısı, mesela oraza tutkandan so'ng, azan aytgandan so'ng, mesela azan aytilar bitinde, biz bu elhamdülillah kişiler bunu şulay işler. Xirma jimishi bilan ovuz ashu bu vaqtda. Xirma jimishi bilan ovuz ashu, shundan so'ng suv ishu, qo'y bir yashilchalar, jilak jimishlar ashasanda bo'la. Shundan so'ng endi turib namozini o'qigandan so'ng qaytib erkinlab ashav. Ibnul Qayyim rahimahulloh ayta, ya'ni shushi xirma jimishi bilan ovuz ashuning xirma jimishi bilan ovuz ashuning büyük foydasını yaza İbnül Qayyim. Yani bu kişinin teni için, kişinin selametligi için büyük faydalı. Şulay galimlerimiz ayta, xirma jimishinde kişinin tenine, kişinin sağlık selametligine kerakli bo'lgan barliq maddeler de var. Barliq maddeler de var. Şuna ko'ra ko'proq xirma jimishini ashirga kerak. Hatta galimlerimiz ayta, kişi suv bilan xirma jimishini ashab tursa, suv ishib xirma jimishini ashab tursa, ulanga yaşar için jite. Başka narsa aşamasa da ulanga yaşar için jite. Şuna göre en yaxşısı ol azandan so'ng xirma jimishi bilan, yani başka narsa bilan ovuz ashib, shundan so'ng namoz o'qigandan so'ng endi qaytib oshasan. Lekin endi agarda kishining oshisi kelaykan, shu hadisda ko'rganimcha, u endi boshda oshiy, annar borib namoz o'qiy. Bu oshav meselesi oraza vaqtida g'ana tugul. Shulay Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem aytdi, la salata inda hadratit ta'am. Rizq qo'yilgandan so'ng namoz yo'q dedi. Shunga ko'ra sen masalan bir qo'ya kelib, ya'ni uyingga qaytsan, namoz oldindan senga rizqni olib qo'ydilar ekan, ham shundan so'ng namozga qomat aytildi ekan, yo'q, boshda osha, shundan so'ng endi namozga bor. Ne uchun? Bu qo'y bir kishi o'ylaydi, mana rizq chiqqach namozni qoldiruv rizqqa ehtirom uchun deb o'ylaydi. Shuning uchun namozni o'qira kerak deb o'ylar. Bu durust tugul. Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem buni aytdi, ne uchun? Kishi agarda osh kelish, anga endi rizqni olib chiqdilar ekan, shu rizqni qoldirgandan so'ng namozga borsa, u namozda nima turda o'ylayashaq? Shu rizq turda o'ylayashaq. Onun oshisiga, ya'ni namozda xushuqlik bo'lmayashaq. Shunga ko'ra bunda rizqna tugul. Nindi agar seni namozdan qilmovchi bo'lishi, nindigina sabablar bo'lmasin, masalan sening kishi yumushingni o'taysan kelar. Ya endi sening oshisan kelar. Ya endi sening boshqa mashaqqatlaring bor. Agar shu narsalar sen namoz vaqtida sening xushuqligingni olsa, seni namozdan qilmovchi olsa, boshqa shu narsalarni o'ta. Ya'ni seni namozdan qilmovchi bo'lishi barliq narsalaringni bitir, ondan so'nggina namoz o'qi. Allohu a'lam.